Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi tajriba mashg'ulotimizning mavzusi sanoat korxonalaridagi shovqinni aniqlash. Ishdan maqsad har xil yo'llarda, demak, chiqariladigan shovqin kuchini aniqlashni o'rganish. Ish uchun bizga kerakli bo'lgan jihozlarimiz shovqin va demak, o'lchagichlar, demak, ularning markalari. İşning borishi. Fanna texnika taraqqiyoti tufayli sodir bo'layotgan shovqin va uning ta'siridan aholini muhofaza qilish hozirgi zamonning dolzarb tema masalalaridan biri hisoblanadi. Quyidagi slaydda siz, demak, shovqin uchun asboblari bilan demak tanishdingiz. Shovqinning paydo bo'lishi biror qattiq jismning tebrama harakati oqibatida ovozli to'lqinlarni demak keltirib chiqaradi. Odamning demak eshitish a'zolari 16 dan 20 mingacha tebranishni to'lqinni hosil qiladi. Yosh o'tishi bilan odamning tovush eshitish qobiliyati pasayib boradi. Shaharlarda demak shovqinni kuchayib borishi insonlar orasida asab tizimini buzilishiga, keyinchalik yurak, qon tomir, oshqozon, ichak va boshqa a'zolarni ishini buzilishiga olib keladi. Shuning uchun har xil joylardagi shovqinni kuchini aniqlash va undan demak kishilarni himoya qilish zarur hisoblanadi. Demak, tekshirish uchun olib boriladigan joy auditoriyadan tashqari bo'lishi mumkin. Koridorda tanaffus vaqtida tashqaridagi shovqin, temir demak ko'chalarda va demak ko'chadagi bog'larda demak uchratishimiz mumkin. Ishning natijasi bizda olingan ma'lumotlar to'planib, jadvallarga albatta yozib boriladi va geografik holatda tasvirlanadi. Xulosalar albatta ma'lumot uchun yozib qo'yiladi. Shovqin demak kishi qulog'iga ta'sir bo'yicha 3ta guruhga bo'linadi. Ya'ni birinchi guruhi 30 dan 60 dB-gacha o'rinbos kishini demak tinchlantiradigan shovqin hisoblanadi. Ikkinchi guruhga biz 65 dan 90 dB-gacha normal gaplashishga xalaqit beruvchi tovushlar hisoblanadi. Uchinchi guruhga biz 90 dan 120 dB, ya'ni shovqinlarda kishi o'zini noxush sezishi mumkin ekan. Shovqinni ruxsat etilgan darajasi, ya'ni kasalxonalar, sanatoriyalarda 35, xonadonlarda 40, yotoqxonada 45, sinf xonalari, ya'ni auditoriyalarimizda 40, kinoteatr va teatrlarda 35, stadionlarda 60, auditoriyada 40, oshxonalarimizda 55, temir yo'l vokzallarida 60. Serqatnov ko'chalar 65, shaharlarda 65, qishloqlarimizda 40-45 dB tashkil etadi. Shovqin nima kuchli ta'sir kuchidan ishlatish tartibi demak, shovqin ushlagich ish tartibini boshqaradigan ikkita asosiy buragich mavjud, voltmetr, ampermetr shkalasi mavjud, turbo usulda ishlatish uchun knopkalari va demak, ampermetr yoritgichini demak, qo'shadigan knopkalar va tovush qabul qiladigan moslamadan iborat hisoblanadi. Shovqinni ushlagichni ishlatish oldidan uni demak tashqi muhit sharoitida 10-15 minut saqlaymiz. Demak, bu ikkinchi, ya'ni buragich yordamida kalibrovka holatida demak o'rnatiladi. Buragich esa demak 0 ga o'rnatiladi. Amperometr shkalalaridagi strelka 0 dan 0 ga kelishi kerak hisoblanadi. Strelkadan oldin demak siljitadi va unga strelkani buragich yordamida 0 gacha keltiramiz. Kalibrovka qilib demak bo'lgach shovqin ulagich demak ishga tayyor hisoblanadi. So'ngra ikkinchi buragich yordamida ish holati o'tkaziladi. Demak, A holatda past tovushlarni o'lchaydi, B holatda normal tovushlarni, C holatda shovqin tovushi
demak ölçü aylanadı. Hurmatlı talabalar, ushbu demak shovqin ölçüvchi asboblar haqida to'liq ma'lumotni qo'usli qo'llanmadan o'rganib oling. Ishlash tartibini ham yana chuqur o'rganib oling. E'tiboringiz uchun rahmat.